Mana uchinchi etajga chiqib oldim. Bu yoqda har doimgidek vitrinada bizada mahsulotlar. Ko'rsanglar bo'ladi kelib bemalol. Уходовый kremlar. Bu yoqda mana yangi mahsulotlarimiz ham qo'yishibdi. Bu anchadan beri kelmayotganimiz bu. Постель. Порошок lar. Parfyumlarni пробник lari. Naryoqda ishlayapti. Вот. Bu yoqda parfyumlar. Женский, мужской. БАД larimiz, yangi БАД lar, и kofelar. Choylar mana. Har xil choylarimiz bor. Лечебный hammasi, Mevidol, mana горячий шоколад. Bemalol kelib ko'rib olsanglar bo'ladi.